Joylarda yoshlar va ayollar daftarlarini shakllantirish, ro'yxatga olingan fuqarolar bilan ishlash bo'yicha jarayonlar davom etmoqda. Hozirgi lavhamiz bu borada Navoiyda qilinayotgan ishlar haqida. Respublika ishchi guruhi hamda hudud hokimlari, sektor rahbarlari, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi hamda mahalla xodimlari ishtirokida maxsus shtablar tashkil etilgan bo'lib, ayni paytda xonadon mahonadon yurilib, yoshlar va ayollar bilan yuzma-yuz muloqotlar o'tkazilmoqda. Biz qiynab kelayotgan muammolarimiz bor. Biz o'shani ro'yxatga olib, muammolar bo'yicha davlat ishida ishlab turib, ham Muloqotlar jarayonida yoshlar va ayollarning muammolari o'rganilib, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan ishsiz yoshlar hamda 30 yoshdan oshgan ishsiz, farzandlarini yolg'iz o'zi tarbiyalayotgan boquvchisiz xotin-qizlar ro'yxati shakllantirilmoqda. Mana bugungi kunda Navoiy shahrida jami aholi soni 144 ming dan ortiqroq, bundan ayollarning soni esa 35 mingga yaqin berilgan. Va yoshlarimiz soni esa 29952 nafar. Shahardagi ayol yoshlar va ayollarni daftarini shakllantirish bo'yicha o'tkazilgan xatlovlar natijasi bugungi kunda qariyb 80% ga yaqinlashmoqda. Aytish joizki, bu daftarlarning tuzilishida azaldan mavjud bo'lgan muammolarga asoslanish yaramaydi, chunki hayot davom etyapti. Pandemiya tufayli insonlar turmushida o'zgarishlar ro'y bergan bo'lishi mumkin. Kimdir boquvchisini yo'qotgan, yana kimdir ishidan ayrilgandir. Shu bois odamlar turmush tarzini real o'rganish, haqiqiy vaziyatga tayanib xulosa chiqarish zarur.